Ashqol dashqol. Muallif Erkin Malik. Dam olish kuni darvoza qo'ng'irog'i chalinib qoldi. Qarachi, dedi ota o'g'liga, kim ekan? Tunov kunga Ashqol dashqolchi usta kelibdi, dedi o'g'li uyga qaytib kirib. Obbo, peshonasi tirishdi otaning. Qayerdan ham o'sha kuni Ashqol dashqoldan gap ochdimi? Bir chekkada yotuvdi oshnon so'ramay. Yog'ochlari asl ekan, qoplamasini o'zgartirsak yangidan ham zo'r bo'ladi, sotib olsangiz ham falon pul, deb usta uni qizdirdi. Mana endi darrovda pul so'rab kelgan bo'lsa kerak, bular uchun qalmoqqa ilintirib olgunchada, bo'lmasa aytdi-ya xizmat haqiga shoshirmaysiz, deb. Usta ko'ziga ancha g'arib, kasalmand ko'rindi. Rang ko'r, hol so'r. Xizmat haqiga bo'lmasa ham dori poriga pul so'rasa kerak. Qani uyga, deb yo'ligagina mulozamat qildi u. Ustasi tushmagur zo'rga turgan ekanmi, royishlik berib ichkari yura qoldi. Bir piyola choydan keyin usta suv xaltasini titkilab, turli tuman laxtaklarni olib uning oldiga qo'ydi. Qoplamasiga qaysi rangini tanlaydilar, bari asl toza mollar, rangiga kelishsak bo'ldi, dedi usta. Nimagadir uning barmoqlari asabiy titrar, og'zidan so'zi tushib qolay derdi. Ey ustasi, tushmagur-ey, aytuvdim-ku sizga sal shoshilmang, deb. Hozir mana unisini desam pulidan kelasiz. Menda bo'lsa o'sha pul yo'q hozir. Qayerdan ham og'zimdan chiqib ketdi o'sha Ashqol dashqollar. O'zingiz tuzukmisiz? Ishqilib mazangiz yo'qqa o'xshaydi-ku. Lokin dori poriga bo'lsa bir ilojini qilib berib turaman. Oldin o'zingizni yaxshilab remont qilib oling, ustasi tushmagur. Usta unga g'alati qaradi-da, yana suv xaltasini titkilab, uning oldiga bir dasta pul qo'ydi. Pulki naq ko'kidan. U egasi hech narsaga tushunmay qoldi. Darrovda rahmatlik otasini esladi. Onasi otasidan oldinroq o'tgan, otasi keyinchalik insult bo'lib tildan qolgan edi. Padari so'nggi nafaslarida ko'zi bilan bir ustolga ishora qilgani yodida, u bo'lsa ustolni olib yonimga o'tir deyaptilar, deb shunday qilgan. Muzlab borayotgan oyoq qo'llarini shuvola uqalay boshlagan, ota esa saldayoq jon taslim qilgan edi. Bu pullar ustoldan chiqdimi, so'radi o'pkasi to'lib. Bilarmidingiz, hayron bo'ldi usta. Nimagadir endi ustaning yuziga qon yugurgan, ko'zlari chaqnar, boyagi holsizlikdan nom nishon qolmagan edi. Bilsangiz, nimaga olib qolmadingiz? Ha, bu pullar ustoldan chiqdi. Qarang, qazil ekan pulmi bu? Gap bunday, dedi uy egasi xo'rsinib. Bu boylikdan xabarim yo'q edi. Hozirgina taxmin qilib bilib oldim. Mayli, gap undamas. Sizga ming rahmat, halol odam ekansiz. Endi siz ko'nglingiz to'lganicha bu puldan oling, qolgani meniki. Usta kutilmaganda qahqaha otib kulib yubordi-da, "Ey, qo'ying, ey, o'lgan ilonni boshini qo'zg'amang", dedi. "Gapingizga tushunmadim, usta." "Ey, qadirdon, menga bu og'ir yukni ko'tarib kelishni o'zi bo'ptimi? Shayton vasvasa qilib, u dedi, bu dedi, ha, ikki o't o'rtasida kasallar bo'lib qoldim desangiz, oxiri shaytonni jig'ini ezib, nafsimni tepkilab, tepkilab sizga ro'para bo'lib turgan joyim. Qarang, omonatni topshirdim-u, ustimdan tog' qulagandek bo'ldi. Siz bo'lsa yana shaytonni tegirmoniga suv quymoqchi bo'lyapsiz." Usta shunday deb ketish uchun shaxt bilan o'rnidan qo'zg'aldi. Endi u kasal odamga o'xshamasdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.